Sizlar bilan Zizo Uz va bugun biza maktab hayoti degan videoni olamiz. Salomlashib qo'ying, Rolex. Hammaga salom do'stlar, men Yigitlar. Men bugun Rolex bo'laman va bugun men ham video olyapman. Hozir videoni yoqaman, sen gapirmay tur. Mayli, давай gapir. Bam bam bim, bum bum bam, bam bam bam. Bim, bam. Gapirmay tur. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan bugun men Rolex kanali bo'ladi va bugun bizlar maktab hayoti serialini olmoqchimiz va bizning do'stimiz Zizo O'z bilan. Zizo O'z, salomlashib qo'y. Hey, what's up, nigger? Qanday? Do'stlar, men tomog'im sal og'rib qolgan, shunga gapira olmayapman нормально. Bo'pti do'stlar, boshlaylik. Короче, bolalar, bugun bu video 3 qismga bo'lishi mumkin, 2 qism. Agarda sizlarga keyingi qismi kerak bo'lsa, ikkinchi qism yoqsa, 50 ta laykdan keyin albatta ikkinchi Yoqmay qo'yadi. He, jala. Короче, agarda bu serialning ikkinchi qismi yoki uchinchi qismi kerak bo'lsa, mana shu videoda 50 ta layk va keyingi qism albatta chiqadi. Давай do'stlar. Rolex kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Video stop qo'ydi lekin. Давай, boshladik biza. Maktabga turishim kerak. Короче, блядь. Hech kim uyg'otmadi meni. Kecha qoldim shekilli. Ya, kim u? Bu yergacha kelyapti, jala. Короче, To'xtanglar, shunday ham narsa olib olay, kerak. Sal piroq olaman. Qilachammi? Uyimni kaliti va ikkita kitob yetadi. Naq qo'yam kerakmi? Так, bo'ldi. Yeah. Rolex! Zizoz! Bo'ldingizmi? Да, bo'ldik. Kim kam? Ha, maktabgami? Yo'q. To'yga. Да, hazillashib turamiz. Hozir to'yga kech qolyapmiz, yuring. Kitob oldingizmi? Kitob. Ikkita kitob yetadi. Bugun 5 ta. Bugun 5 dars. Telefonim bo'lsa edi, men qilardim. Hammasini bizning rahbarimiz o'tamish. Нахуй kerak. O'tishgan ovora. Qulfladingizmi o'zingizni, брат? Ruchkada bitta yetadi. И to'xta, daftar olmoqman, daftar. Biz kechga qolib turgandim, нахуй. Uyni kilitini oldim men. O, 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 o. Voy jala. Ketdi, ey. Ketdi. Yo, what's up, nega? Jala, biz keldik. Qandarsin? Ketamiz bugun. Yaxshimisan, ey, Jamol? Ha, yaxshi, o'zing yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Ha, o'tirdi joyiga bo'lmasa direktorga aytma. Ye, bo'ldi, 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 bo'ldi. Unaqa Hey, po'pisa qilish shart. Rolex, buni ismi nima edi? Ustoz deb chaqiruv. Uyat bo'lmaydimi o'zi? Salom! Nima deb aytaydilar? Ustoz, rahmat, nomlar. Yo'q, hozir. Ha, ustoz Hamroyev. Ha. Hamroy Fido. Salom, ustoz Hamroyev. Qandaysiz? Yaxshi, o'tir joyingga tezroq. Mayli. Ovozga nimadir tegdimi? Yo'q. Og'ziga og'ziga. Yo'q, ey, jala, ustoz kechirasiz. Kam o'shasan. Ey, og'zim Bittanikka oyoq. Ey. Endi bu oshib pishdi. Mana. Direktor yana gapiraman keranga. Mayli. Ushasiz давай. Birga bir, olib ket. Ket, ket. Ustoz Bilan g'arch bo'ldiraman. Ey, men tebran olmayapman. Poq o'tirib. Kitob nechanchi bet? Kitob. Doskaga yozib qo'yib ko'rmaysan. Qani doskada hech nima yo'q. Ustoz Hamroyev ko'rmaysiz? Нахуй bormi bu yerda? Urushmay. Rolex, ketay. Любой bet ochamizda yozamiz. Men parkur qilaman. Parkur, sarkur, sarkur, parkur. Nima senga? Nima? Urushasanmi? Urushasanmi? Ukam. Yo'q, Zizu, sen mendan kuchlisan. Ushasanmi deyapman senga? Ukam. Yo'q. Uramanmi seni ayt, obunachilarga ayt, uramanmi seni ayt, ayt. Obunachilarga ayt, men kuchlimanmi? Ha, sen eng kuchlisisan sinfimizda, Rolex ikkalangiz. Ha, bilaman. Yana bitta gupurdansang, boshingni yoraman, okey? Mayli, kechir. Короче, biza ketdik bu maktabdan. Tupurdim. Ertaga kelamiz, naqd qo'y. Direktorga aytsangiz. Kelamiz. Bilan kallangizni yorib o'ldiraman. Mana sizga ustoz. Hamroyev, sizni Grox chakimga Ya Grox ketganiga salkam oy bo'ldi. Grox ham cho'p. Ha, shu paytda hali biz yo'q edik-da. Ota-onamiz bor edi. Ota-onamiz o'zi nima, Rossiyaga ishlashga ketdi. Bittasi ovqatni nimaga yeyapsan? Ketmaganda naqd pul yemasding. To'xta, tort yeymiz-ki, tort yeymiz. Qoldirmading shuni ham menga. Och qolib keluvdi. Mayli, sandiqimda bor. Kammanda pirog qo'ysam. Tasha. Yema. Bersang. Ha, piro menda ham bor. Mayli. Yeb bo'lmayapti, ma. To'ydim. Mana meni boshim. Meni boshimmi? Yo'q, meni boshim emas ekan, jalli. Lading zatto. Qo'ying meni boshimni. Boshimni, da. Boshing. Meni boshimni debman, Rolex boshini. Jahling chiqmasa Rolex. Ya bolalar, kommentariyada uyni 10 dan baho beringlar. Meni uyimni. Rolexni uyini ham ko'rsatib ketaman men obunachilarimga. Do'stlar, mana meni uyim legendada yozib ketinglar. Men Rolex mana buni o'ziga quruvdi, yo men boshqa uy tanla desam to'g'risini tanla. Rolexni uyi zo'rmi menikimi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Skilimga o'xshab oppoq, lekin qip-qizil, lekin qo'l faqat qip-qizil. Men do'stlar, красавчик man. Men uyimni nima Do'stlar, Rolex красавчик deb ketinglar bizga. Ko'ramiz uni. Kim красавчик? Ya, hayır. Menga obuna bo'ling. Ha, obuna, like, komment. Qo'ng'iroqchani solyapmiz-u. Ha do'stlar, obunalar iltimos do'stlar. Aktiv, aktiv yomon past bo'lyapti. Bolalar, sizlarga ishonyapmiz biz. Urushdik degan video faqat 5 ta odam ko'ribdi do'stlar, iltimos shuni aktivni ko'taraylik. Meniki 76 ta. Ye. Yo'q, sen 200 ta bo'libdi, 100 ta. Da, 100. 100 tadan o'tgan. Короче, meni kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, Rolexnikini ham ketdi. Ketdi, e. Dedim, go'shingiz. Mayli. Stay. Yuring, kiyimlaringni yech. Men terlab ketdim bu kiyimlarda. Sen ko'zing ko'r bo'lsa aytarsan. Yomon ter. Ey, onang. Давай, quvlashmasan. Men quvlashmoqchi o'ylamayman. O'zi qoryapman, charchab keldim. Ishlash uchun, yo'q, yeyish uchun ishlash kerak. Bo'lmaydi. Jala, shu gapni o'rganda endi bu meni boshimni nima Kam, susam. Maka, Hazır. Yeyish. steking tushib ketdi suvga. Ya! O'zingga nima desam, spawningga bosay. Kech tushyapti. Hech kim eshitmadi, ko'rmadi tursa, men o'lmadim. Bo'ldi, o'lmading. Oho. 70-75 ko'ribsan u bitta. 90-95 сила. Urmang, urmang. Iltimos dedi, iltimos dedi. Narsalarni qaytadan naqd qo'y. Steak va. Qaytar narsalarni? Mana tupurdim narsangga. Tashlama qo'y. Ya qiliching menda yo'q. Hey! Qiliching menda emas. Meni o'qimma tasha. O'qim sen menda emas, mana. Ana 64 ta o'qitdimmi ekan? Meniki uyda olib chiqdim uniki. Ikki stak qo'ydim-ku. Yur ko'rsataman. Yeah. Buni uyimga olib ketaman. Qotsang o'ldiraman. Ya, tegmadimi? E, undan jonim yo'q. Ey, harib! Yo'q, o'zing o'lding-ku. Ye. Olay, video ham cho'zilib ketdi, 9 minut bo'lib ketdi. E, menda bir Ey, bo'l tez, meni o'ldirishyapti. Yordam kerak. Akam уже kuchaydi edi. Pastga tomon o'la. Ey, kechirdi. Jonim yo'q. E, menda bitta xoya bor. Milliarder bo'lmayman. Yana uyda pul bormi ekan uni? Ey, ishni yopay. Balkim bordir. Давай ikkalamiz uxlaymiz. Men qo'rqyapman negadir skeletdan. Eshikni ilib olaydi. E, bormi, mana nima? Boyni Umar, yo, moyo. Ey, qaysi biring? Agarda sen ortada yotsang edi. Qoch, ey, qoch. Tamam. Qochibdi. Ya. Men o'lmayapti, ja. Нормальный rasm yo'q-da. Yot. Hozir. Bu ham bo'lmayapti. Da, bu zo'r. Yotdingmi? Ey, yot, ey. Yotdimchi. E, bo'ldi, yotaman, yotaman. Tegma, tegma, tegma. Tegma, tegma. Hari. Masalan, qayta. Mana kamoning eshik oldida mana skeletni o'qlari, mana tupurdim. O'qlarimni. Mana va Men ham seni o'ldiraymi? Nahvi o'rtada yotding, men пошел nahvi. Yot, ey, yot, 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 yot. Ye, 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 ye. Yetemezmi brat? Ye, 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 ye. Hech kim hech nimani ko'rmaydi. Men ham. Monster deyapti. Zaybol ekan, monster ham. Kel, ey. Eshikni qulfladingmi? Uf, monster. E, bu. Bo'ldi, yot. Bola monsterni turg'izamizda. E, ketdik maktabga zaybol ekan bu maktabam. Yana kecha qoldik va yana ustoz Adoyev og'zimizga Nos berdi. Nos tuttiradi. Da. Sigaret borsanmi? Yo'q. Sigaret bo'lsa o'zimga kerak. Ey, bugun 6 dars. Shuni ayt. Nima? Nechta kitobing bor? Bo'lmadi. Mana shu skrin, onasini ko'rsatdi. Sening isming bundan keyin. Ey, meni qutqar, ey! Ey, meni qutqar. Hozir kelgan. Ey, kipkanga oyoq. Yo, moy. Mana, orqaga blokka. Ketdik maktabga bugun. Hozir men narsam unutib qoldiribman. Kamon o'qini minganim. Qaysi biring yotding hozir? Skelet otdi. Ha, sen yotganingni bilmaymanmi? Skelet otdi. Skelet. Please, God, please. Men qilich oldim. Agarda ustoz tamok desa. Mayli, xayr. Bolalar, ikkinchi qismi davomi chiqadi. Xayr.